Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, Aziz Ekskavator kanalini kuzatib boruvchi yurtdoshlarimiz. 95 talik ekskavatorlarimiz kelgan. Mana Parkentdan akamiz keldilar, mana olib ketishga. Assalomu alaykum, aka, ismingiz nima? Assalomu alaykum. Mir Yunus ismi. Mir Yunus aka. Yaxshi kunlarga mening aka. 95 talik ekskavator oldilar. Xudo xolasa, katta 150 taligini ham bizdan oladilar mana. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Sergeli mashina bozori. Mana грузовой yuk mashinalar qatorida 1 kubalik погрузчик lar ham bor. Narigi tomonida turibdi. 1,5 tonna yuk ko'taradi. Howo chakmanda ortadi hammasini. Turbina, konditsionerlari ham bor. Narxlari 15 ming. 1-2 so'm o'tib beramiz. 95 taligimiz mexanika korobkasi, apparat motor. Shu kelaverasizlar, mana nomerlarimiz nima, YouTube'da qoldiramiz. 93lik 320 05 50. Ikkinchi nomerimiz 90lik 132 43 93. Telefon qilaveringlar, aloqaga chiqinglar. Buni kattalari ham bor, 125 taliklari ham bor. Keyin бетономешалка, nima, погрузчик, любой nimadan bor. Nima so'rasangiz, любой variantdan bor. Bir даже 1.8larimiz bizda 26 mingdan olib kelib beramiz. 1.8 o'sha nimalari bilan birga hammasi. Nima deydi, Weichai motorlari bilan birga. Ko'ringlar, tanlab olinglar.